bundan yegan bo'lsa, mazasini qochirgan bo'lsam, shu ko'ngliga narsa qolib ketgan bo'lsa, premyer yuzimga gapira olmasdan orqadan o'kim gapirgan bo'lishi mumkin. Hech narsa demagan, men har doim bitta tekinga qo'shganman. Buni sportchilarning o'zida krizisda, u trenovka qilmayapti yaxshi. Yaxshi jang qilmayapti, yaxshi jang ko'rsatmayapti-da. Bular kim bular bular? Bular shu maktabga ham shu anonga chiqmagan bolalar-da, sportga chiqmagan bolalar-da. Bular yozib yurganlar kim o'zi ular? De mazasi qochib qoladi, ichib o'tib ketib qoladi. Shu narsani, shu savol bermaganingizda ham shu haqida gapirmoqchi edim. O'z narsadan o'zi g'irt joydar bolada u, o'zimizga o'xshagan qishloqi. Bunga reaksiyalari qanaqa? Bo'ldi gapirgan bo'lsang, o'zing bildingmi? Noto'g'ri qilganingni. Bo'ldi shuni quchoqladi, peshonamni o'pdi Murodak shuni quchoqladi. Sportga jamoqa jonimizni ham berib harakatdan qolganmiz. Qilmaymiz ham. Nega? Arzimaydi endi. Assalomu alaykum, qadrli Dangal loyihasini muxlislari. Bugun navbatdagi MMA jangchimiz bilan bo'ladigan suhbatni efirga uzatish arafasida turibmiz. Bugungi suhbatdoshimiz biz anchadan beri kutgan va nihoyat bugunga nasib qilgan ekan Azamat, o'sha Drakon Lutfullayev. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz aka. Rahmat, xursand. Sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Shu probkalarda qolib bo'lsa ham aytgan vaqtga yetib kelganingiz uchun rahmat. Ha, rahmat. Xo'p, aka tayyor bo'lsangiz intervyuni boshlaymiz. Xo'p. Siz haqingizda internetda ma'lumotlar juda ham ko'p, lekin nechanchi yil qanday oila davlat topganingiz haqida to'g'risini ma'lumot topa olmadim. Menimcha shundan boshlasak to'g'ri bo'ladi. 1993-yil Qashqadaryo viloyatida Kasbi tumani Maymanoq qishlog'ida tug'ilganman. Oilamiz ziyolilar hamda polvonlar oilasida bularniki. Ota-onam shu ta'lim yo'nalishidan, otam ham sport yo'nalishidan. Bobom Alloh rahmat qilsin, kishi ham sportchi bo'lganlar, kurashchi, milliy kurashchi. Ham sportchi oilasidan, ham ziyolilar oilasidan. Hozir mana shu ikkita yo'nalishda qaysi birini siz ko'proq olib ketdingiz? Sport va ta'lim yo'nalishida. Men ko'proq shu o'zim ishim ta'lim yo'nalishidan. Biz sport vaqt bo'lganda chiqib jang qilib turamiz. Sportga jamoqa jonimizni ham berib harakatdan qolganmiz. Qilmaymiz ham. Nega? Arzimaydi endi. Sport arzimaydi deb o'ylaysizmi? Arzimaydi. Men sportni hech qachon birinchi o'rinda qo'ymaganman. Nega qo'ymayman? Masalan, sizni tashqaridan qaragan odam ta'lim sohasida ishlaydi deb hech qanday tasavvur ham qila olmasa kerak menimcha. Yo'q, endi tanimagan bo'lsa albatta. Endi odamlarga har xil ko'rinadi odam. Sizdan gaplashmaguncha bilmaydi kimligingiz. Albatta, menimcha sizga juda ko'pchilik aytgan bo'lsa kerak, tashqaridan juda kibrli ko'rinasiz deb. Shunaqa deb o'ylagandi, bunaqa bo'lsa kerak deyshadi. Shu so'zni ko'p aytsa kerak siz. Juda ko'p biladi shuni. Bu nima bilan bog'liq? Bilmadim endi. Endi besimiz katta bo'lganiga shunaqa o'ylashadimi? Ko'p kishi keladi. Sen qizim bunaqa deb o'ylamagandi, bunaqa gap eshitgandi. Endi mana yegan bo'lsa, mazasini qochirgan bo'lsam, shu ko'ngliga narsa qolib ketgan bo'lsa, premyer yuzimga gapira olmasdan orqadan o'kim gapirgan bo'lishi mumkin. O'sha gap e'tiborgan bo'lsa kerak. O'sha insonga. Ayt endi, menga kelayaptimi, unga ham bora aytadi. Sizga kelib bugun bu narsani gapirdimi? Bilingki, sizda ham gapingiz bor gapiradi. To'g'ri, hayot qonuni shunaqa, ko'p ko'rganmiz bunaqalarni. Shuning uchun aniq bilganim uchun gapiraymanda. Hozir qiziq bir fikr aytdingiz, sport arzimaydi qurbonlik qilganga deb. Bu buni to'liqroq tushuntirib bera olasizmi shu fikringizni? Albatta, meni juda ko'p sportchi do'stlarim, tanishlarim bor. Bitta travma olgandan keyin hech kim so'ramaydi ularni. Qidirmaydi ham. Ha, qidirmaydi ham, eslamaydi ham. So'rash nariga tursin, uyga qol-qol so'rash nariga tursin, borib o'sha o'zi o'tirganda eslamaydi ham, da shunaqa odam bor edi. Shuning uchun men otam ham ko'p aytadilar bu gapni. Sport bitta jarohatgachada, travmagachada. Bitta travma olsangiz bo'ldi. Bugunmi, ertami bitta travma olsangiz bo'ldi. O'sha faoliyatingizga, to'xtatishingizga ta'sir qiladigan bitta travma olganingizdan keyin sport to'xtaydi. Bo'ldi, shuni ishim kerak emas siz. Shuning uchun otam menga aytganlar, bu sport san uchun birinchi darajali, eng muhim bo'lmasin. Bitta jarohat olasan, shuni ishim kerak emas qolasan. Bizani paytimizda to'ylarda kurashib yuradigan juda ko'p polvonlar bor edi. Mani o'rtoqlarim. Ular ham bitta jarohat oldi, tashlab ketdi. Men o'zim ham
Şu tizzam manjara hatalı taşıp gitken ben değil de otan. Allah'a şükür kılaman şu oku genekken ben. Şu özümme kasbim var. Kem bulmadım. Bana yürümme işler. Yani kasbi olanı gördüm. Yani hor bulup alıp gitti. Doğru sporçular umurları bağışlıydı bu narsa için. Ve buradan o narsasını yokatıp koysa çukur depresyaya düşüp kalırdı. Şu, köpçülüğü. Bana ben özüm bilsiz. Bana sport yönelişte köp narsanı bilsiz. Bana çetildim. Aldım payette zor sportçuyum bugün. Keyin pulni o'sha ushlanmasdan sarflab tashlab, oxiri ko'chaga qolib ketganman. Juda ko'p, juda ko'p. Mana misol uchun Mike Tyson ham puli qolmagandan oxiri o'sha marixona, video, shunaqa narsalar, reklamalarda chiqishi boshlandi. Shu, endi bu nima degan? Bu odamni o'zi tamom bo'lganini bildiradi bu narsalar. Shuning uchun mana o'zimni kasbim bor, O'zbekiston Respublikasi Milliy Gvardiyasida ishlayman. Ben fahrlanam işleşimden, vatanımla himoya qiladigan, o'sha vatanımı himoya qilib turganimdan ben fahrlanaman. O'sha hozir kuchimiz bor, o'sha qo'limizdan kelgancha, o'sha ozgina bundaqa urush kelib turganidan o'sha chiqib, urushib, shu qo'ldan kelgancha vatanimizni dunyoga tanitishga harakat qilamiz. Siz qiziq personajsiz, bejizga sizni deyarli bir yildan beri kutmayapmiz intervyuda. Sizde intelligensiya bilan sport uyg'unligi bor. Ya'ni yaxshi tafakkur qilish va shu bilan birga jismoniy yaxshi tayyorgarlik. Ichingizda o'zi kurash ketadimi shu ikki birini qaysi biri muhimroq deb hisoblaysiz? Men o'z yoshligimdan otam menga gapirib o'zi yoshligimdan miyamga singdirib yorganlar, o'zi sport mana uchun birinchi daraja emas. MMA sport turida shug'ullanib, unga jon qorini berib boyib ketish mumkinmi? Albatta. Mana Habib Nurmagomedov, Conor McGregor. Bor juda ko'p sportchilar bor boyib ketgan. Mana Fyodor Emelyanenko. Xo'p, endi savolni kechib chiqsin. Siz hayotingizda topgan o'sha kapitalingiz necha foiz MMA ortidan kelgan? O'sha general ortidan demoqchimisiz? Hech narsa kelmagan, men har doim bir tekin ish qurishganman. Nimaga? Mana chiqib shu men aytishgan qancha general so'raysan, qancha pulga o'xshaysan. Men juda ko'plab ko'rgan yurtimizda bo'lgan o'sha MMA kechalarida doim asosiy kartada tushasiz, har doim oxirida. Biz bir marta turishganman men O'zbekistonda. Buxoroda. Ha, Buxoroda ikkinchi marta bo'lgan. Toshkentda bir marta turishganman. Asosiy kartada chiqasiz har doim. Asosiy. Doim tekinganmi? Men har doim tekin urishganman. Buni sababi nima? Men chunki boyga buni orqasidan pul topgim kelmaydi men. Men har doim aytganman, o'sha mening so'rashgan, necha pul general sana? Yetadi deb aytganga, men general emas. Bu general qizig'i yo'q menga. Men chest uchun, vatanim uchun jang qilaman. Alloh boshqalardan beradi. Deb men chiqib urushganman har doim. Mana Fransiyada berishdi, o'sha general Fransiyada Open UFC'da. Shu bir ikki martami, uch marta general olganman. Men arzimagan summani olganman. Men unaqa katta summani olib, katta pulni so'raydigan odam emasman. Unaqa. Men uchun lekin trenirovochni protsess, to'g'ri ovqatlanish, rejim, bular xarajat talab qiladi hammasi. Endi Alloh beryapti, Xudoga shukr. Boshqa tomondan men ishlab turibmiz. Men aytayman, agar sportchi bo'lganimda edim, faqat sportni birinchi darajali qilib olganimda men generalni o'ylardim-da. Men Xudoga shukr, oyligim tushib turadi mana. Ishxonamdan men oylik tushib turadi, ishxonamdan mani juda qattiq mana nima deydi bu qadrlashadi balet qilib manga qattiq qadrlash qilishadi ishxonamda janglaringizda bu seziladi o'sha xizmatdoshlaringiz kelishi doim ular bilan kelishingiz janglarga ko'pchilik bo'lib mana MMA haqida gap ketdi-ku bugungi kun MMAsi haqida men bu narsani bir nechta jangchilarimizga shu savolni berdim hozir bizda MMAda krizis bo'lyapti nima uchun bizda xalqaro maydonda yarq etgan jangchi ko'rinmayapti masalan o'tgan safar Ramazon Temirov bilan suhbatlashganimizda sanab berdim Qozog'istondan nechta, Tojikistondan nechta, Qirg'izistondan nechta jangchi UFC daligini va bizda nechta jangchi UFC daligini. Endi o'lchov agar UFC bo'ladigan bo'lsa, endi baribir hozirgi zamonda eng katta promotion-ku. Bizda shunda krizismi hozir MMA olamida? Endi sportchilarning o'zida krizisda, u trenovka qilmayapti yaxshi. Yaxshi jang qilmayapti, yaxshi jang ko'rsatmayapti-da, chiqa olmaydigan bo'lsa-da. Mana Nursulton chiqdi yaqinda, u Nursulton allaqachon chiqish kerak edi. U biroz kecham qoldi. Ha, uni Nursultonni rekord UFC da ham uni vesida yo'q edi, hech qaysi jangchida yo'q. U 77 kiloda ham
84 kilo dedim, Nursultan'ın derecesi de yoktu, rekordu. Cüde ki 60'dan ziyat cahin kıyken, şu kırgen hem bir 35'ten mi işledir kırgen halen, tıkılgen mi? Şerdi. Galabas, ha. Lekin indi kuruş yaptı, bu bize ki vize az yine muhamma. Lekin bize ki cüde katta, o bendeş ki bize ki cüde güçlü Uzbekistan'da. MMA sporti aynısı. Bize geliyor. Bokstan konuşmaydı biz hani ki. Ya onun için şüphem yok. Lakin neticele meselesi ki yani biraz hafa kalı yap düşünürsün. Şimdi... Mene Nur Sultan cüde yorkun debüt kıldı. Hakikaten hem cüde furor kotar diyor. Lakin bana biraz vakt ottu. Biz kutu yapmıyoruz daha battı geceğinde. Lakin bu arada Kazakistanlık siz, sen cüde yakışı tanıyorsunuz. Şavket Rahmanov, Allah kaçın. Çempiyonluk kemer hakkında baş katır yaptı. Yok ki Tacikistanlık Nurullo Aliyev mesela, allaqachon Habibning ikinci versiyasi sifatida qaralyapti. Yani mashhurlik masalasida. Bizni O'zbekistondagi MMA'chilarimizning mashhurligidan ko'ra butun dunyodagi mashhurligi masalasida biz qo'shnilarimizga yutqazyapmiz. Bunga fikringiz qanaqa? Endi juda ham to'g'ri savol bo'ldi. Shu narsani, shu savolni bermaganingizda ham shu haqida gapirmoqchi edim. Hozir ham mana o'sha Open UFC promotion, kamera jang qilayman. Men rasmlarimni qo'yib bosh arza qilishyapti. O'zbeklar kommentariy yozyapti-da. Bunaqa holat. Buni dahalkasi yetmaydi, boshqa qilmaydi. Ya'ni o'zimiznikilar. O'zimiznikilar. Bu o'zimiznikilar shunaqa yozib turibdi-da hozir. Qarasam, yaxshi gapdan ko'ra yomon gap ko'proq-da. Kirib qarayman, profilga qarayman, rasmiga qarayman. Umrida Allah rahmet olsun burada kim etardı şu. Mektepten ne kadar geldi? Cismen terbiye çıkmayan bolla da mektep kim? Tabi futbol oynama geldi bolla da. Ne makalada onu yapar? Bunun göre pandiş gibi bir miydi mi? Ben şu Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan böyle cüdükette o pandiş gibi arada o sporcular gibi. Doğru. Ben kimin tarafına okuyman da kırıbı şey sporcular kimin tarafı yaz uğraşken de okusam. Yutkusayım hem de kolla potla geldi bolun. Yakında yakışılık diyen Qirg'izistonlik jangchi o'sha yaxshi ukamiz ACda jang qildi, lekin yutdi jangda. Rostdan ham yutdi, 2-1 hisobida yutdi. Lekin 2-1 hisobiga rossiyalik jangchiga berishdi. Kirib ko'raymanda, kommentariy. Mana kommentariy yozdim. Yaxshi yutdi, 2-1 deb yozdim. Yozsam, endi hamma shunaqa deb yozgan, bu yerda urushyapti-da, bu ruslar bilan Qirg'izda talashyapti. Da, talashyapti da. O'zam buni ko'r, unaqa, bunaqa olib boryapti da. Bizanikida hech qanaqa narsa bo'lmaydi. Faqat o'zingniki faqat minusda. Unaqa bo'lish kerak emas inson. Odam har doim shukr qilib, yaxshi deb yashash kerak bu dunyoda. Bugunga rahmat aytadi. Rahmat aytish kerak bo'lib bizaga bular. Biz chiqayapmiz. O'zimiz u kirsin mana, jang qilmasin. Shu jang tugagandan keyin, o'zi jang boshlanishdan oldin kirib ko'rsin, o'sha setkani atmosferani kirib ko'rsin. De mazasi qochib qoladi, ichib o'tib ketib qoladi. Kirib ko'rsin bir qanaqa bo'lishini. U bu yerdan turib olib, unaqa qilsa bo'lardi, unaqa qilsa bo'lardi, u nima, nima qilsa bo'lardi. Qilsin o'shani chiqib. Zo'r ekan, qo'ldan kelar ekan. Gapirayaptimi, gapiga javob berish kerak odam. Bizani faqat bizaga faqat ruhan yordam berish kerak bular bizaga. Voy paddesh qilish kerak. Davay, yutasan. Mayli o'shani yutmasligini bilsin mayli. Agar rost tushunadigan bo'lsa o'sha raqibini yutolmasligini bilsin, bilsa ham paddesh kelsa, paddesh kelsa, men aytadi, menga shu xalqim qarab turibdi, menga vatandoshlarim qarab turibdi. Shuncha odam menga o'sha g'alabamni kutib turibdi, deb odamga ruhan kuch bo'ladi, odam chiqib jonini berib jang qiladi-da. Bu yerda jangga chiqishdan oldin mingta mamlaqa gaplar, mamlaqa gaplar yozilgandan keyin odam qanaqa bo'ladi, qanaqa kayfiyatda chiqadi. Biz o'zi kim uchun jang qilaymiz? Biz O'zbekiston vatanimiz uchun, o'zbeklar uchun chiqib jang qilaymiz. Jang qilib yutganimizdan keyin O'zbekiston bayrog'ini ko'taramiz. Boshqa millat bayrog'ini yo bayroq ko'tarmasdan qolmaymiz. Biz rahmat aytsa har doim O'zbekiston xalqiga deb rahmat aytamiz. Unaqa bo'lish kerak emas inson. Inson faqat shukr qilib, rahmat aytib ertangi kuniga shu Allohga tavakkal qilib yashash kerak-da. Bilmadim men, tushunmayman bularga. Shunga men aytamanda, qani shu bolalar bir oldimga kelib qolsa, shu yozadiganlar deyman-da, zalga oldimga kelib qolsa. Bularga mana ko'rsatsam. Bu mana shu MMA'da jang qiladigan, любой sport turida mana shu urush sohasidan jang qiladigan jangchilarni bir kunida yashab ko'rsin, bir kunida.
Şu bir gün de işte trenofka kılıp, ertelap durup, trenofka kılıp, uyuyup kelip, uxlaydi uxlamaydi bor yani kechikib trenofka qilsin, ertangi kun turadi yani. Bir kunni qilib ko'rsin. Bir sutka. Ha, bir kun. Bir ku qo'ldan kelmaydi u narsa. İyi jangga chiqquncha odamda qanaqa o'ylov bo'ladi? Emotsiya. Turadi, odam yuq tuyuq qilib qo'ysan ham bo'ladi man. Bu orqamda shuncha xalqim turibdi. Mani ishxonam turibdi. Mani bolachaqam turibdi. Mani bolachaqam chestichi, ertaga bolachaqam katta bo'lganda maqtanib yurish kerak, gardisa qilish kerak otasi bilan. Mani otam mana shu odam bo'lgan, mana janglar, mana bunaqa odam mani otam. Ertaga o'lib ketgandan keyin navralar ham sizdan men mana shu insonni avlodiman deb faxrlanish kerak-da. Mana shunaqa narsalar bo'ladi. Odamga chiqquncha juda katta bosim bo'ladi. A bular kim bular bular? Bular shu maktabga ham shu anamga chiqmagan bolalarda, sportga chiqmagan bolalarda bular yozib yurganlar kim o'zi ular? O'ziga o'zi savol bersa ular kim o'zi bu hayotga o'zi? Nima qilib qo'ydi vatan uchun? Yo oilasi uchun nima qilib qo'ydi ular? Ertadan kechgacha chiqmaydi. Boyagi kommentariy yozadi, boshqa qiladi. Kim o'zi ular vobshe-da? O'ziga o'zi shu oynaga qarab aytsa, men kimman desan o'zi? Men nima qildimman vatanim uchun, oilam uchun? Nima qildimman deb savol bersin. U hech qanaqa o'ziga javob yo'q, chunki hech narsa qilmagan u. Faqat qilgan ishi men nima yomonlik qildim desa, o'zi keladi javob. Men ham sportchini mavna qilib yozdim, mavna qilib yozdim, nima qildim. Telefon nomeringni yoz, key ko'rish oldi yozsangiz, siraz blok qilib yo'q bo'lib qoladi. Shu uchun men unaqalay hozir men oldin ko'p so'kardim, boshqa qilardim. Hozir men uga ahamiyat ham bermayman ularga. Aqlim yetmaydi-da. O'ziga ishongan o'sha gapiga javob beradigan odam hech narsadan qo'rqmaydi-da. Любой joyga gapni gapiramiz. Gapiramiz kimni любой joyga. Bundan keyin ham gapiramiz. Har bir gapirgan gapimizga javob beramiz biz. Javob berolmasam gapirmayman. Sizni men olamida juda unaqa xush ko'rishmaydi. Endi olam deganda barchani nazar tutyapman. Bu yerda определённый yoki bir ma'lum bir odamlarni aytayotganim yo'q. Tushunyapsizmi deb aytganimni? Va bunga sababini so'raganimda juda ko'pchilik shu aynan to'g'risini basharasiga aytishingizni vaj qilib ko'rsatdi, sabab qilib ko'rsatdi. Mana shu xarakteringiz evaziga juda ko'plab insonlarni atrofingizda yo'qolib qolgani sizni o'ylantirmaydimi? Yo'qolsa yo'qolib ketaversin. Chunki bu yo'lni boshida turganingizda atrofingizda juda ko'p odam bor edi, hozir juda kamchilik qoldi. Ya, hozir nimaga? Qanaqa kamchilik qoladi? O'sha ko'p odam siz endi ko'pini tanidigan bo'lsa yo'qolib ketganlarni, avlod shunaqa insonlar bo'lganlar. Ashtib gapirsang yo'qmaysiz chiqma deydi-ku, men to'g'risini gapiraman. Men borimni gapiraman. Men nima qilaman yolg'on gapirib? Men nima bor shuni gapiraman. Men yolg'on gapirib, sen unaqa qilsam, men turmayman men. E keltirib beraman qilgan ishini. Balki bu kamchiligingizdir, nima deb o'ylaysiz? Yo'q. Endi siz nima kamchilik deb o'ylaysizmi? Yo'q, unaqa deb o'ylamayman. O'zingiz shaxsiy fikringizni so'ramoqchiman. Men agar kamchilik bo'lganda edim, men bu narsani to'g'irlardim. Shu narsa meni o'zimga yoqadi. E meni yaqinlarim shunaqa bo'lganim uchun meni yaxshi ko'rishadi. Yo, endi men savolning kech qismini beraman. Men o'ylayman, balki agar biroz kompromissga borganingizda, kirishuvchan bo'lganingizda, balki MMA karyeringiz umuman boshqacha ko'rinish olishi ham mumkin edi. Yo, unaqa deb o'ylamayman. Fikrimga qo'shildingiz. Alloh bermasdi menga. Nimaga? Alloh shu to'g'ri so'z, ko'ngliz toza bo'lsa, Alloh Muzaffar aka aytadi, Muzaffar aja. Alloh ko'ngilga qarab beradi deydi-da, yuragingga qarab. Qanaqa bo'lsa shunaqa bo'lib, shunaqa beradi deydi Muzaffar aka aytadi. Ko'ngliz qanaqa bo'lsa shunaqa beradi. Toza odamlar ko'ryapsizku o'sha. O'sha meni siz o'sha gapirganlarni ko'ryapsizmi, qanaqa bo'lyapti? Faoliyatini ko'ryapsizmi o'shalarni? Men noto'g'ri qilganman. Yo'q, siz noto'g'ri qildingiz. Yo'q, o'sha faoliyatini ko'ryapsizmi o'zi qanaqa bo'lyapti? Tushundim nima deyotganini. Qanaqa sharmanda bo'layotganini ko'ryapsizmi? O'zi Alloh ko'rsatib qo'yadi. Men u ularga o'xshab ochko ishlab, men nomman ochko ishlaydi ular. Men ular nomini gapirsam, men naborot menga minus ketadi u narsa. Menga to'g'ri kelmaydi. Men chiqib olib uni gapirish menga to'g'ri kelmaydi u narsa. Ular chiqib olib bunday bo'lgan, ular chizsa chiqib olib mana bu yerga sotyapti-ku ular. Pokazaniya beryapti-ku ular. Men ko'piga aytganman, terpilasansan deganman. Sen terpilasansan, chiqib olsan pokazaniya bergansan deganman. Jim turaveradi. Shuning uchun Allohning o'zi ko'rsatib qo'yadi hammaga. Men shu har kunimni Allohga tavakkal qilib boshlayman, i jangga chiqquncha Allohga tavakkal qilib chiqaman. Men vatanim uchun, ota-onam, ishxonam, mana shu uchta farzandimni o'sha chest uchun men jang qilaman. Pul uchun boshqa menga umuman qiziq emas. Drakon nima uchun buni tarixi, sababi kim, buni muallifi?
Laqab yani laqab tuxunu eshitiladi, taxallusni tushunmaydi endi jangchiga. Endi Alloh rahmat qilsin, bobom juda kuchli inson bo'lganlar, kurashchi. Palon. Ustalar bobom. Shu qayerga borsam janjal qilib, boshqa qilib shu bizani qarindoshlar bolalar o'ynab tursa, men borsam birdan shovqin ko'tarilib, boshqa bo'lib ketaveradi. Tech. Ha. Keyin bir marta joylan yoqiyorganman boshqa. Bu kelgan joy shu janjal bo'ladi yo yonib ketadi. Bu mani ajdarim deganlarda, shu ajdar ajdar deb shu qolib ketdi keyin shu narsa, ajdar deb qolib ketdi. Ne buni ko'pchilik bilmasdi lekin. Keyin Toshkentda kickboksdan jang bo'ldi, musobaqa bo'ldi, jang qildim, yutdim. Yutganim men endi baqiramak bo'ldim, baqirsam Rais Interli Dilshodaga bor ustozimiz kickboksdan. Sen ajdarsan deb shuncha aytdilar, o'sha keyin hamma o'sha yerga hamma ovoz bo'lib ketdi, lekin Dilshodaga bilmasdilar. Necha yosh edi siz opa? 21 mi? 20. 22 mi? Shunaqa edi. Keyin Dilshodaga shirga aytdi, shu bilan Dilshodaga aytganlaridan keyin drakon bo'lib ketdi. Ommalashib hamma naqib ketdi. Men ochiq savol beraman, o'zi proyekt dangal. Bu narsani hammaga berdim bu savolni. Endi sizga ham navbatingiz. Bunga qadar nechta MMA jangchimiz bilan suhbat qilgan bo'lsam, hammasiga berganman. Bizning MMA olamimizdagi bugungi kundagi o'zbek MMA olamidagi parchalanish qachondir bir hamjihatlikka aylanadimi yo bu ketishdi shu bilan hech birlashmay ketaveradimi klan-klan bo'lib? Tushundingizmi bu savolimni? Tushundim. Endi hozir MMA hamma endi baribir bitta bo'lgani yaxshi. Men endi. Lekin hozir bitta deb ayta olasizmi hammani? Endi o'zicha bo'linganlar bor, boshqa bor. Bo'linganlar ham qaytib to'r tomon kelyapti, boshqa qilib kelyapti. U tomonni yomonlab, boshqa zal yomonlab, bizdan zal keladiganlar ham bor-da hozir. Muzaffar aka ham, Hasan aka ham qo'ldan kelgancha hammani durishni olishga harakat qilyapti endi. Hozir o'sha bloger sifat Nohal ham ko'payib ketdi-da jangchilar. Chiqib qolib, uni yomonlaydi. O'zining yosh katta odamni orqasidan san deb boshqa qilib gapirib, ochko ishlar, mashina qilib, ozgina. Trenerlar oldingidek tarbiyaviy soat o'tmayapti-da sportchilarga. O'tmayaptimi yo eshitmayaptimi sportchilar? Ne, o'tmayapti hamda. Trener o'zi bloger bo'lgandan keyin nima o'tadi? O'zi chiqib qolib, u video, bu video qo'ying. U trener degani u tushuntirish kerak. Unaqa narsa qilmaydi. Trenerimiz deyman. Ko'p aytadi, unaqa narsa qilmanglar, unaqa narsa bo'lmaydi. Agar rost shunaqa narsa qiladigan bo'lsang, zalga kelmay qo'yavergan. Men keyin aytaman. Mana shu jangchi fight bazani xatosi edi. Fight baza shu jangchini olib xato qilgan deb men internet tarmog'iga emas, o'sha yaqinda bu kim qiziqsa, shunaqa qilib aytaman. Mani men zalimni zalimda zalochi mamlaq odamni olib beraman deb men ochmaganman zalimni deb. Xudekov ko'p aytadi trenerimiz, shuning uchun ko'chada ham, bosh joyda ham o'zingizlarni bosib olinglar. Qayerga trenir qilayotganlaringizda, nima uchun trenir qilayotganlaringizni unutmanglar deb. O'zi rus bola. Sizlar hech ko'chadagi janjallarga chaqirishganmi ishkarlarga? Endi hamma sportchini chaqirishadi. Bilaman sizni. Men ham ko'p chaqirishgan. Endi hozir yaqinda Nursulton qayerga sizga bergan, kimga bergan? Sportchini janjalga chaqirish kerak emas. Bitta mushaysa hech narsa qilmaydi. Uni karrasini to'xtatmagin deb aytsa, hozir yozib chiqarishdi. Do'stingni ishga chaqirganingda uni gapi deb qo'yib, endi ustidan kulib qo'yishdi-da hozir bitta joylarga. Instagramda. Ha. U sportchi do'stingni ishga chaqirsang, Nursulto shunaqa to'g'ri aytgan u narsani. Birov sani deb birov zarar ko'p qilmasin deb gapirgan u narsaga. O'zi Nursulto o'zi g'irt joydar bo'ladi u. O'zimizga o'xshagan qishloqi. Bangi unaqa gap o'ylaganini aytadigan. Ha, gapga unaqa tushunayotgan unaqa shunday o'tirmaydi. To'g'risini gapirdi. Birovni karrasini qilmagan deb aytdi, sodda qilib gapirdi u. Bang nima dedi? Dehqonchasi gapirdi. Bular olib qo'yapti. Hozir qarasam ikkita mana ulardan Instagramga o'tiramanda, unda o'tiramanda, zerikkan paytda yo'lmasam hozir vitaminlar olayapmiz, jangni joyga vaqtinchalik qo'yadigan. Shu gapingizda 2 soat, 2 yarim soat ketadi-da. Shuning qarab o'taman, chiqsam qochib qolibdi-da. Keyin kuldimda keyin o'g'lan qilgan ishni qaraganda ham Nursulton o'rga to'g'risini aytganda. Men ham meni deb bu kim zarar ko'rishni xohlamayman-da. Meni deb oilam zarar ko'rishni xohlamayman. Meni deb hech kim boyagi paddor qolishni xohlamayman-da. U ham
jangchini chaqirmanglar, mana shuna holat deb gapirganda u. Yo'q, bu kimni ursa o'ldirib qo'yishi mumkin u, yoki unga qattiqroq zarba etsa uni karyerasi tugashi mumkin. Shunaqada ursa qamalib ketadi. Kalta yesa sportchi endi bo'yangi MMA'chini o'sha boksyor, любой sportchi o'sha qo'li yo'g'i, baribir bunaqada sovuq qurolda. To'g'ri. Ursa o'ldirib qo'ya boshlansa invalid qo'yish mumkin-da urgandan keyin. Yo bo'lsam ko'pchilik bo'lib urib yo pichoq qilib boshqa qilib bolani nogiron qilib qo'yish mumkin-da, itrof qila olmaydigan darajada. Shunga aytayapti u ham. Yo qamalib ketadi yo nogiron bo'lib qoladi. Nima qilasan deb. Shun och men shuni keltirayapman, mana shuni gapirsa, uni olib qo'yib yorishdi-da. Endi bizaga ham bo'lgan boshqarsa, endi ularsani chiqib olmay, chiqib olib bu yerga chaqirish ham to'g'ri kelmaydi bizaga ularsani. Lekin siz borar ekansiz deb har safar chaqirishsin. Ya endi ularsa endi ularsani ko'rganlarmi, guvoh ham endi. Ya guvoh yo'q, to'g'ri, lekin sizning pozitsiyangiz bu masalada boshqacharoq ekan. Ya'ni agar sizni kimdir chaqirsa, siz doim borar ekansiz. Urushishga emas, hech yo'q, vaziyatni yumshatishga. Endi yaqinda bir-birimdan gap talashib boshlab qolsa, yaqinlanaman. Alloh yo'lida aka-uka qilib qo'yib, mana shuna qilganmiz. Hali ko'chada u kimni urib boshlasa qilgan joyimiz yo'q. Nu sizning kelishingiz bilan vaziyatlar hal bo'lib ketgani ko'p bo'lgan bo'lsa kerak. Endi qo'ldan kelgancha boyiga men aytganman har doim. Nima qilsam arzimagan narsaga deb men har doim aytganman. Undan ko'ra Alloh shakoka bo'lgan deb men har doim aytdim. Men borgan joyga hech qachon janjal bo'lmagan. Ana shuni aytmoqchi edim. Hech qachon janjal men aytganman har doim kelishib qo'yganman. Hech qachon mumkin men yaqinlarim, o'zim yaqinlarim degan bo'lsa men kelishtirib qo'y boshqa qilganman. Lekin men bu joyga borib, talpaga talpa urushib yo bu kim orqasidan bu kim urgan, bu narsani hamma biladi, urmaganman hech kimni. Hamma biladi bu narsani. O'sha kim o'sha eshitdim deyapsiz, o'shalar ham biladi, men hali hech kimni borib. Aynan shuni aytmoqchi edim. Siz borgan joyda doim yaxshi yakun bo'ladi. Qo'ldan kelgancha anaqa qilganmiz, keyin shu ular ham u tomondan men bilan yaxshi bo'lgan, bu tomondan shu boyiga haligacha chaqadi, o'shunda yaxshi sabab bo'ldingiz. Zo'r bola ekan, qadrdon bo'lib ketdi, qiyomatli deydi. Sabab bo'ldingiz deydi. Zalda ham ko'p kishi solish ketib qoladi bir-bir bilan azartda. Nima aytaman, ey. Alloh uchun bir-biringga muhabbat qo'yib ishlagin. Alloh uchun yaxshi ko'rib ishlagin. Javonaqa sindiraman deb emas, men bayiz ertaga jangga chiqish kerak. Tramma qilmay, jangga chiqquncha yarador bo'lib chiqmasin deb aytaman. Desam yana bir-bir bilan aka-uka ishlab ketadi. Endi bo'ladi, bu hayot bir tekis davom etmaydi. Bir kun unday, bir kun bunday. Albatta, kecha dushmaningiz, kechagi dushmaningiz bugun eng zo'r do'stingiz bo'lishi hech gap emas. Shuning uchun Alloh aytadi, hech kim bu kunni qattiq yomon dushmaningizni qattiq yomon ko'rmang, ertaga do'st bo'lib qolasiz. Do'stingizni qattiq yaxshi ko'rmang, ertaga dushman bo'lishingiz mumkin deb. Shuning uchun mana hozir aynan shu narsa haqida ketdik-ku, janjal to'polon haqida. Sizni Murod Xontorayev bilan tanishishingiz ham xuddi shunaqa bo'lgan ekan. Umuman boshqa atmosferada tanishib, keyin qadrdon bo'lib ketgan ekansizlar. Shuni aytib bera olasizmi? Yo'q, u hamma shunaqa deb o'ylaydi-da. Balki endi haqiqatni aytib bering. Murod aka mani kursdoshim-ku. Biz Plixanovda o'sha Rossiyani Plixanov nomidagi iqtisodiyot universitetini tugatganman. Murod aka mani kursdoshim bo'lgan. Alloh rahmat qilsin, yaxshi inson. Undan oldin Paxtakorda birga trenovka qilganmiz. Biz kichkina edik. Murod akalar payti Zvezda payti. Payti Instagram bilan qarsa, odamlar klassikilar bordi payti. Lekin odamlarning gap so'zida hamma bilardi. Ha, hamma bilardi, hali ham Instagram yo'q. Agar Instagram bo'lganda edi o'sha paytlar, вообще u ketardi o'sha paytlar ham. Odnoklassnikilarda bordi. Lekin o'z Murodga kirmasdi. O'shani tanishdik, keyin birga o'qishga kirdik. Salom alaykum ko'rishib turardik. Keyin san unday dedi, san unday dedi. Degan shu. Yo, batafsilroq, siz ikkita gap bilan yopib ketyapsiz, butun borish ta'rif. Endi mana intriga qilishadi-ku, sizlar bilan jang qiladi bu jang. Endi Murod aka Alloh rahmat qilsin, yaxshi inson edi. Deyishganda kim aytganman, sani gapirdi boshqa qildi, o'rtaga ozgina anov qo'yishgan. Sovuqlik shuni aralashtirishgan, keyin shu bilan Murod aka bilan 1 yilmi 2 yil ko'rishmay ketdik. O'qishlarni tugatdim men Murod aka. Qamalib qoldi orada, keyin o'qishni to'xtatib qoldim. Keyin bir kun bitta joyda to'yga bordik. Oshga ertalab. Borsak shov-shuv ketibdi, bizning rasmimizni qo'yib, вообще qo'yishman deb aytdi. Oddiy telefon ishlataman. Telefonni menga aytishdi, rasmiy telefon qilishadi, rasmiy chiqibdi. Qarang, mana buni qo'yib deyishadi, saytga deyishadi, Instagramga. Oddiy telefon menda, 12:02 ingichkasi bor, o'shani ishlatardim. Keyin aytdim, menda yo'q narsadan. Keyin
Borsam zalga bordim. Instagram'a qaradim. Rostdan qo'yib qo'yishgan ikkalamizni. Rasmimizni. Skora dedi. Keyin Murat aka nerishdi qilgan. Keyin manga chiqishdi. Buradan yaqildim. Shunaqa bo'pti. Nima qilasam? Akang-ku. Ha, sizni qildi deb o'ylashgan. Ha, mayatdi-ku, mani xabarim yo'q bu narsadan. Men bu ishga qo'yganim yo'q. Men bu narsaga Instagram kirmayman telefonim bilasizlar. Dedim, ha bo'ldi deyishdi. Oradan bir ikki oy vaqt o'tdi. Yaqinimizda oshga edik. Borsam Murod aka, men to'g'ri kelib qoldik. Keyin bitta akamiz. Shunaqa bo'pti dedi. Keyin jang qilamiz deb gapiribdi boshqa. Keyin ikkalamizni yuri kelang dedi, biz ikkalamiz ko'chaga olib chiqdi. Ko'chaga olib chiqdi. Salom ukam, salom ukam. Nima qilasan, bunaqa narsalar qiladi. Men aytdim, kelang dedim, men aytdim. Murod aka aytdi, men shu narsa demadim man bunga dedim. Men aytdim, mana shu narsa deganim yo'q dedim. Orada fitna qilishgan dedi akamiz. Ikkalamizni, ikkala aka uka bo'ldi. Murod aka aytdi, mani ukam o'zi dedi. Men aytdim, men mana aka. Shu tur shu quchoqlashdik o'sha yerga. Akam Murod aka bilan. Yana yaqin bo'lib ketdik. Orada yana fitna qilishdi. Azamat vizit tashlabdi. Murod aka menga Instagramdan chiqyapti. Azamat shunaqa deyishyapti. Sen bilan biz qanaqa gaplashuvdik. Men aytdim, aka dedim. To'g'ri qilyapsiz menga chiqib. Shunaqa gap bo'lsa menga chiqavering prямой. Menga ham chiqishdi. Men aytdim, akamizku vitse prezident bo'lsa bo'lmaydi. Bu qanaqa gap? Karantindan oldinroq olmanimcha. Dedik, keyin yana Murod aka bilan ko'rgan. Keyin undan keyin chiqdi bir yilmi? Shu o'limlardan oldim. Chiqdi, yana to'xtashmayapti-ku dedi menga. Ayta, qo'yaverasin. Jang yutib kelsam сразу. Blogerlar ham qo'yishgan, Murod akaning o'rniga zamina deb qo'yishgan. Boshqa Murod akadan men hech qachon yomonlik ko'rmaganman. Lekin hamma joyda ko'p kishi aytadi, seni yaxshi ko'rib gapirardi. Endi bir ikkita joyga sari bunaqa degan paytda Murod aka orqasidan gapirib qo'ygan paytim bo'lgan, o'zi uchun aytganman, aka, mana shunaqa bo'lgan. Orqasidan gapirib qo'ygan joyim bor mana shunaqa. O'zlariga aytgansiz. Ha. Tug'ilgan kunlardan bir kun keyin nima, bir kun oldin edi. Murod aka, yo'q, tug'ilgan kundan ikki kun oldin edi Murod aka. To'g'ri. Murod aka tug'ilgan kunlardan ikki kun oldin edi, ko'rishdik. Murod aka bilan uylarini oldim, o'shanga gapirdim. Murod aka aytdi, men sen haqingga Alloh yo'q, biror marta hech kim yo'q. To'g'ri gapirganman. Qo'pol ekan bu. Muomlasi yo'q ekan deyishganda, u qo'pol emas. Muomlasi yo'q bola emas bola. Men buni yoshligidan bilaman. Bu o'zi tabiatan shunaqa qo'rs bola bu. Qishloqdan kelgan bola, g'ir jaydari bola bu. Mana shunaqa gap so'zi, yaxshi gapdan shunaqa gapiradi bu. Shuning uchun bunaqa bo'lish kerak emas. Ko'yinda sanga nisbatan yomonlik yo'q, gapirgan joyim bor dedi. Madli mani yomon gapirgan joyim bor. Orqangizdan. Unga reaksiyalari qanaqa bo'ldi? Bo'ldi gapirgan bo'lsang, o'zing bildingmi? Noto'g'ri qilganingni. Bo'ldi, shunday quchoqladi. Peshonamni o'pdi Murod aka, shunday quchoqladi. Ha, ukamsan dedi. Shunday o'sha evis to'ldi, shunday peshkom kechasi edi, ikkalamiz yurib, aylanib. Yurdi akam bilan. Aka uka bo'ldi yana. Akam bilan o'sha yerga. Yurdi, ana 2 haftadan, 3 haftadan keyin. Alloh rahmat qilsin. Eshitganda nima keldi hayotingiz birinchi xabar? Men ishonmadimman birinchi. Men uxlab yotdim, menga telefon keldi. Keyin shunaqa holat bo'libdi, men ey yo'qot, o'chirdim telefonni. Yana kimdandir telefon keldi, nervus qilib ketdim. Telefon kelyapti, kelyapti. Bosib qo'yaman, yana kelyapti. Qaysan? Shunaqa holat. Keyin qarasam, turdim uyqudan, turdimda. Ana Instagram kirdim. Kirsam qo'yib tashlashgan. Keyin Farhogaga qildim, bugun sportga. Farhogaga aytsam, ha Azamat, men o'sha yerda man, shu yerda man hozirman dedilar. O'sha anonda turibman, mana shu yerda turibman dedilar. O'sha yerdamisiz dedim, mana shu yerda. Shunaqa holat bo'libdi Murod aka. Alloh rahmat qilsin dedi. Farhogam bilan juda yaxshi edi ular, Farhogam juda yaxshi ko'rardi. Keyin tog'aga telefon qildim, Murod aka tog'alari bor. Ha, tog'a desam, tog'a mo'xtamiz. Yig'ilib yotdim bunaqa. Keyin ko'nglim boshqacha ketdi. Endi orqasidan gapirgan joyim bor. Endi o'ziga aytganman, mayda aka shunaqa. Lekin bu yoqda qoldi. Ko'nglim yo'qolib ketdi-da. Keyin men aytdim, chunki Murod aka aytdi, men gapirmaganman dedi. Gapirganlarga o'zim ular bilan gaplashib oldim. Sen shunaqa, san shunaqa deganlar bilan gaplashib olganman. O'zini ana bu shishyorkaligini, yolg'onchiligini bo'yniga qo'yib berganman shu. Keyin baribir g'alati bo'ldimmi? Bayga o'zingiz baribir siz gapirmagan insonni 100% qasam ichib aytgandan keyin
Gapirgansin birikta joyda gapirganingizdan keyin ozgina g'alati bo'lar ekan odam. Shuning uchun qabrga ham o'zimiz men o'zim olib berdim. Uydan olib chiqishga ham o'zim. Qabristonga ham o'zim olib bordim Ikrom akam bilan birga yashagan. Alloh rahmat qilsin, yaxshi inson bo'ladi. Xudo xolasa, inshaalloh. Alloh nasib qilsa jannatlarda ko'rishamiz inshaalloh. Yaxshi inson inshaalloh. Inshaalloh. Danger. Fransiya promotioni bilan hali hamon kontraktingiz bor ekan. Albatta. Janglar masalasi nima bo'lyapti? Umuman u promotiondagi harakat vektoriz qanaqa bo'ladi yaqin yillar ichida? Rejalar qanday? Fransiya bilan o'sha Aris promotion bilan kontrakt tuzganmiz. U promotionni o'sha prezidenti Lopes o'zimangiz chiqqan Lopes ham Nigamnoni birinchi o'sha treneri ham menejeri hozir kunda Cyril Gane. Jon Jones yutqazib qo'ydiki, o'shani ham treneri ham menejeri. Men ham menejerim o'sha Lopes kontraktga bo'lgan 4 ta jangga hozir 2 tasini jang qildim, 2 tasini jang qildim. Lekin orada sal cho'zilib ketganda. Chunki burun operatsiya qilindi. Osha 12 mayda jang qilishimiz kerak edi. Jang raqib topilmagandan keyin menga aytdi iyunda jang qilasan dedi. Keyin shu turish burun operatsiya qildirdim. Iyunda qo'ymadi. Keyin avgust oxirida tayyorgarligini ko'r 17 oktyabr kuni Fransiyada kamarga jang qilasan. Men aytdim esingda bo'lsa men ruxsat so'ragandim. Open UFC kamarga jang qilishga. Desam bo'ldi u ham bo'lavuradi dedi. Buni yutsang ham buni yutsang ham farqi yo'q baribir UFC'ga olib ketardim sani. Shunga hozir iloji boricha qattiq tayyorgarlik ko'rib yutgin deb Lopes yozdim. Farqi yo'q qaysini yutsang ham baribir olib ketaman dedi. Bu Aristo bitta jang shu kamarga qo'yadi yutsa ketadi. Chunki hozir UFC'ga eng ko'p o'tadigan promotion Aristo o'shani. Chunki unda doping kontrol bordi. Va ko'proq vazifasini bajara beradi UFC'ga bu promotion. Ham UFC pass. 30 yoshni qarshi oldingiz deyarli. Kechmasmi UFC'ga? Lekin ko'rib turibman rejada bor UFC'da hech yo'q 3 ta jang o'tkazish. 4 bitta kontrakt men oldin ham aytganman, hozir ham aytaman. Bitta kontrakt 4 ta jang. Bitta kontraktda nechta jang bo'lsa, o'shani jang qilaman bo'ldi senga shu bilan. Ota-onamni duosini olay, ota-onamni xizmatini qilay. Farzandlarimni yaxshi katta qilay. O'zim sohamda. O'sha. Xo'p, kechmasmi 30 yoshdan? Yo'q, qanday kech? U bizani vaznda bu og'ir vaznga to'ladigan payt, ha? 30 dan keyin o'zi og'ir vaznda, 30 dan keyin o'zi kuchayib ketadi. Masalan, Jon Jones ham 38mi, 40 da o'zi. Jon Jones. Uni ham o'sha eng katta janglari 30 yoshdan keyin bo'lgan. Mana vaznini oshirgandan keyin. Shunday. Hozir mana yaqinda Stipe Miocic bilan jang qiladi. Stipe Miocic 40 yosh. 93 kiloda bang Teixeira degan jangchi bor. O'shani ham 44mi 43 yoshda chempion bo'ldi u ham. Demak, ayni kuchga to'lgan paytida hisoblaysiz buni. Endi 30 yoshdan keyin ko'pincha shunaqa bo'ladi. Tushunarli. Blitz qismini olamiz. Men qisqa savol beraman, siz xohlang qisqa, xohlang uzunroq javob berasiz. Bu siz tanlovingiz. Xo'p, qachon oxirgi marta yig'ladingiz? Va nimaga? Qiz farzandni ko'rganimga, qiz farzandni ko'rdim yaqinda. Nimaga yig'ladingiz? Alloh yaxshi ko'rgan bandasiga shu jannatiy farzand bandasiga qiz farzand beradi deganiga shu Alloh ikkita o'g'ildan keyin qiz berdi-da, shunga men xursand bo'ldim. Allohim shu jannatga kirishda bitta signal berdi deb xursand bo'lgandim. Mashalloh. Insonlardagi qaysi xislatni hurmat qilasiz? To'g'ri so'zlayman, hurmat qiladigan xislat. Hozir juda kam bo'lib qoldi bu narsa. Chiqib oladi, bu yerda intervyuni beraveradi, lekin o'zi yolg'onchi o'zi. Ko'pmadi, yo'q. Ha, chiqib olaman, men unaqaman, chiqib oladi degan. Bu yerga borsiz, faqat shu 10 tadan 9 tasi yolg'on. O'shan odam bir xil bo'lishi kerak. Men o'z mamlakatda shunday biladi, intervyuda ham bittaman, bir xilman, ko'chada ham, hayotda ham bir xilman. O'shan odam to'g'ri so'zlaydi, men juda qattiq men qadrlayman. Do'stlik yoki sevgi? Endi sevgi bitta bo'ladi, do'st ko'p bo'ladi.
Yani. Dost, yani dost adam dostu gibi bulardı. Sevgi ayolu gibi Allah gibi bulardı. Ailesi gibi. Şu, ben barbar ben ailemi kadarlıyım, ailemi tanlıyım. Çınarlı. Stoika yok ki kuraş. Stoika, ne yaşıyorum ama. Habib Nurmagomedov yok ki Fyodor Emelianenko. Fyodor Emelianenko. John Jones yok ki Mirka Krakop. John Jones. Volkanovski yok ki Makhachev. Müslüman bu yanı için Makhachev. Eğer UFC meselesine geldiğin bu şey. Volkanovski. Conor yok ki Tony Ferguson. Tony Ferguson. Demek ki? Ben çünkü anciden beri muhlisim ben, anciden beri canlarını kurup ama yok adı canlar. Hamza Chimayev yok ki Şavket Rahmanov. Şavket Rahmanov bu. Surxondaryoda özümüzde bu. Valentina Shevchenko yok ki Ronda Rousey. Valentina Shevchenko. Bu yan uzumuz gibi uyan uçun mu? Ben de yok küçülü. Valentina küçülü ya. Hop, Anderson Silva yok ki İsrail Adesanya. Anderson Silva. Hop, Demetrius Johnson yok ki Henry Cejudo. Ne Johnson, Dimitri Johnson. Hazır Van Efsi Cengil yaptı, küçülü var bu. Son bir soru, küçülmedi. Küç, hakikatte, adolatte. Yani? Adolat böyle küçü buladı değil mi? Adolat böyle küçü işledi. Adolat bulmazsa küçü işlemedi. Doğru. Mantıken ciddi doğru cevap verdiniz. Son bir söz zorladı, sporsuz kuzatıcıları ve özünüzü muhlislerinizle fikirleriniz bozuldu. Merhaba. Rahmat, ben siz bilen sohbetleşip güzel ne dedi, maza kıldım. Ben bu kursatı dengel bozuldu bulmasın, aşkına kız yapıram. Ben kızı koyuyor, dengel buladı mı, boşka buladı mı? Sen dengel, rahat buladı mı? Ben o borunu yapıram. Çünkü odan birinci oyunda özünü vicdanını aldı, pek buluş gerekiyor. Çünkü ben ertege borup, İbn Arsa uçup gitmeye dedi. Bu interi uçup gitmeye dedi, ertege bana farzantlarımı kuradı, otonumu kuradı. Yakınların kuradı uşenge otamam ertege man terbiyelegen odan bir bayi farzan şuna kabuldu mu? Man şuna kıl yurttu mu? Yokun yapır ya boş yakılır. Man de farzan da borlu giden man de farzan dünyaya giltirgenle afsıkmasın diyeyim ben otonam. Şunun için man kanda borçunu yapıram man otonamı mandan razı bulup şu ben de farzandı borluyum, fakirlanıyor için onu, kokluyum her doyum. Şu otonam razılığı, iyi oldu onun razılığı için. Şu için ben nema borçunu yapırdım, şimdi bu narsanı kandı kabul kıladı, işte böyle ki halk. Kandı yakışı mı, yaman mı, o bence kızıkıyor. Çünkü ben borunu yapırdım. İmanı, şu kanakalıyımı bilmek için bugün insanlığı, ben şu geplerimden, eğer aklı olsa... Doğru klası çıkarın. Doğru klası çıkazıp, şu ben kanakalıyımı biliyordu. Ben hakkımda yaman kulası da yürüyerle rastlanan bir yaman kulası çıkazmak için çıkaz olurdu. Çünkü bir iki de gelip ben önce oladı videoya çıkaz olurdu. Koklayan adam çıkazadı. O şey yaman kurgan, sen yaman kurgan adamı yakışlık sayayım sen yaman kuradı dedi ki öylesin mi? Tamam. O da şuna kadar ben nema var şunu yapırdım. Şu ben şu Uzbekistan halkıdan şimdi bize ki tepadan o'sha vazirlik, federatsiya, olimpiya qo'mitasi, prezidentimiz tomonidan sportga, O'zbekiston xalqiga juda katta yordam berilyapti. Tepadan bizaga poddeshka yordam juda katta-da bizaga. Faqat shu bitta bizaga yetmaydigan yordam, любой sportchidan so'rasangiz, faqat shu anavi muxlislarni qo'llab-quvvatlash. Ha, qo'llab-quvvatlash yetmaydi. Shu bizani ozgina qo'l ko'p emas, bizani mayli o'sha butirishda bo'la olmaydi ham. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistonda bo'la olmaydi ham bu turishda. Muxlislarimiz. Ha. Javuncha bo'lmasa o'sha azgina. Mayli, o'sha bizani qo'llab-quvvatlash qo'ldan kelmas ekan, o'sha jim tursin, yozmasin. Ha. Hech narsa yozmasin. Bizani o'zimiz chiqib shu yomon yozmayapti ham kudib chiqib jang qilib kelamizda. Yomon yozmagani uchun. Ha. Men Bahodirga juda ko'p yozishadi. Manga, Nursultonga, boshqaga, boshqa narsaga qo'yib yozib qo'yishadi-da. O'sha bu shou naqing bu
bilmedi ki sporçu kanaka kıyınçiden ötepti. İçinden mi ötepti? Ben Bahadır bana Allah verdi şu böyle üç kere mi? Cahan şampiyonu, olimpiyatı şampiyonu buldu da maaş. Allah beri yaptı da çünkü biz ana fakat kolla kuatlasa ben Nur Sultan'a UFC'ye çıktı ki. Biz ana Özbekistan halk kolla kuatlasa, halk bana padişe kıptırsa biz UFC'ye kazmanı üçte bölse, Allah kalası otçte bölgede de. Kolla kuatlasa, kolla kuatlasa. Bu bize tipadan ne dedi? Böyle ana ondan cüde katta kolla kuatlaş böyle yaptı. Davlat tomonidan juda katta qo'llab-quvvatlash bo'lyapti. Bundan foydalanish kerak. Katta rahmat bizga shunaqa katta e'tibor bo'lgandan bizga aynan MMA'ga bunaqa e'tibor bo'lmagan hech qachon. O'sha 2019-yil Otabek Umar sababchi bo'lib Alloh rozi bo'lsin, shu kishi MMA'ni ochdilar. Mana hozir hamma joyda bormizda. Dunyoning har bitta promotionida borda o'zbek xalq, o'zbek jangchisi bor. To'g'ri. Shuning uchun bizga faqat xalqimiz birganmiz deb bizani duo qilib, shu namozlarni duo qilib, bizani qo'llab-quvvatlasa inshaalloh biz любой jangchini tutamiz. Odamda birinchi ruhiy tayyorgarlik. Jangga chiqishdan oldin odam menga xalqim turibdi, yutaman. Shuncha menga padish berib chiqsa, yutadi любой jangchini. Birinchi o'rinda menga ruhiy odam ruhiy tayyor bo'lish kerak. Tushunarli. Rahmat suhbat uchun. Sog' bo'ling. Tan joningiz sog'.